Balli. Ha, tuzuk. Mana endi yaxshi bo'ldi. Ulug' Hoji bobo, bu yaxshiligingizni unutmayman. Menga qara, menga qara. Menga qara. Mana $1ga Chilonzordagi sentral aptekadan bitta боевой гандон olgin. Hop. Tekshirib ol, badbo'y bo'lmasin. Keyin man sikisholmay o'tirmay. Mana bu $1ga Qatortoldan bitta высший класс am olgin. Xo'p. Menga qara. Agar bordi-yu bitta yarimta jigarlaring so'rab qolsa, bu amni qayerga olib ketyapsan, qayerlarda turibsan desa, bu yerlarni aytib yurmagin. Tushundingmi? Xo'p, bobo. Bobo emas, Yobir bobo degin, o'g'lim, Yobir, Yobir bobo. Shunaqa bo'lsin. Jon bola. Bu chonlar Yobir chonlar, jon bola. O'tgan kampirni og'ziga berar, jon bola. Cho'nqaytirib og'ziga iskari, jon bola. Yobir chonlar, jon bola. Bu chonlari Qoravoy. Bergacha o'g'lim. Quticham qani? Qaysi quticha, Yobir bobo? Onangni shaxsi kir. Velvet qutichada gandonlar solib qo'yadigan quticham. Bilmadim. Kecha tokchada turuvdi. O, dalbayob. Sen ham ko'rmadingmi? Ishlatib joyiga qo'yuvdim. O'sha yerda turuvdi. Ha, kecha kechqurun men ham ishlatib qo'yuvdim, joyiga turuvdi. Ha, onani eshak ko'tpacha. Ayt. Ishlatib qo'yib qo'yding gandonimni. Men narsalarga tekkanaman, Yobir bobo, bilasiz. Men faqat dirashit qilaman, narsalarga tegmayman. Agar qush emas, gandonni qanoti bilan uchib ketsa, onangni shaxsi ko'r, ko'tpacha. Ishlatib qo'yib qo'yding onangni shaxsi ko'r, jalab, pidaras. Ayt, ayt, qo'yib qo'yding. Onang nomigacha olib borib sikib qo'yaman. Mendan keyin biron kishi sikishmadimi? Hech kim sikishmagan. Hech kim sikishmagan. Sen ham sikishmagansan, shundaymi? Ayt, onangni shaxsi ko'r, o'risdan bo'lgan. Sen ko'tpacha uyimga kelib, men bitta to'g'ri amiskanmaydigan bo'lib qoldim. Onangni shaxsi ko'r, voy, onangni shaxsi seni, iflos, pidaras. Aminga sikisani, teringga somon tiqaman. Assalomu alaykum. Kel, onangni shaxsi ko'r, senga ham ambor o't, o't. Ye, sen onangni eshaksin. Ko'tpacha, yaxshimisan? Men sikishganim yo'q, men faqat dirashit qilaman, nima ishonmaysan? Chol onangni shaxsi ko'r. Sen sikishmagan bo'lsang ayt, gumoning kimda? Gapir. Ana shu achkari qilgan, onangni sikay, oyboshi. Shoshmay tillaring hali, hammangni onang go'tiga sikaman, pitaraslar.